tog' echkisi burchi haqida ma'lumot tog' echkisi yigirma ikkinchi dekabrdan yigirmanchi avargacha hisoblanadi tog' echkisi burchiga mansub kishini deyarli har joyda uchrotish mumkin bu burchlar doim harakatda faqat oldinga qadam tashlaydilar oddiy ko'z bilan qaraganda tog' echkilari boshqalarga nisbatan kuchsiz ko'rinadi biroq oqibatda ularga yengilib qo'yishingiz hech gap emas bundan tashqari ularni yana bir xususiyati shuki o'zlaridan ilgarilab ketgan kimsalarni alohida hurmat qiladilar bu, bu deganiki ular kuchlilarni yoqtiradi tog' echkilari tanqidiy fikrlarni o'ylab o'tirmasdan ochiqchasiga aytish mumkin bu bilan ular o'zlariga raqib orttirish ilinjida emas bu burchga mansub kishilar boshida sizning fikringizga qo'shilganday ko'rinsada oxir oqibat o'z fikrida qat'iy turib oladilar qanday yo'l bilan bo'lmasin har qancha to'siqlarga qaramasdan o'z maqsadlariga yetishadi ularni o'ylantiradigan asosiy narsalardan bir nechtasi dangasalik qashshoqlik va beparvolik tog' echkilarida ham his tuyg'ular mavjud albatta lekin bu tuyg'ular ularning ko'zlarini ko'r qilib qo'yishgacha yo'l qo'ymaydi agarda bu burchga mansub kishilar orasida hurmatga erishmoqchi bo'lsangiz ularning shartlariga ko'nishingiz kerak tog' echkisi burchi erkaklar xarakteri haqida tog' echkisiga mansub kishilar o'zlarini atrofida himoya qobig'ini hosil qila olishi xususiyatiga ega garchi chang ko'rinsalarda ammo juda shijoatga boy kishilardan hisoblanadi odam obo bo'lib ko'rinsa bunga ishonib qolmang aslida esa juda xushchaqchaq inson ba'zi hollarda esa tog' echkilari o'tkir xulqqa ega ba'zida esa hazillari orqali sizni hayratga soladi bu buishga mansub erkaklar bilan bir sayohatga chiqib ko'ringa shunda haqiqiy sarguzashtlarni boshdan kechirasiz juda kam hollarda tog' echkisi burji orasid og'ir xarakterli kishilarni uchratasiz bundan tashqari tog' echkilari boshqa burch vakillariga nisbatan yillar mobaynida o'ziga tegishli bo'lgan xususiyatlarni yaxshilab borishadi bu burjga mansub erkaklardan yaxshi ota chiqadi lekin uyda ularga hurmat bildirib itoatkorlik qilsangiz ayni muddao bo'ladi bu hurmat albatta javobsiz qolmaydi buning o'rniga ulardan qaynoq mehr va e'tibor kutavering tog' echkisi burji ayollar xarakteri haqida tog' burchiga mansub ayollarni tasvirlab berish juda mushkul shunday bo'lsada bunga urinib ko'ramiz tog' echkisiga mansub ayollar ehtirosga boy bo'lganligi sabab raqqosa yoki bo'lmasam muzeyda ishlashlari mumkin erkaklarni ram etish borasida esa bu ayolga teng keladigani yo'q siz tog' echkisi burchi sohibi oldida o'zingizni xuddi jasur va mart kishilardek his qilasiz bundan tashqari bu burchga mansub ayollar juda sokin va sovuqqin bo'lganligi bois ularni ko'ngliga yo'l topish uchun bor kuchingizni sarflashingizga to'g'ri keladi tog' echkisi burchiga mansub ayollar jua i̇şte latofatli hisoblanadi shu bois ular orasida xunuk ayollarni deyarli uchratmaysiz ammo ular o'zlariga juda past baho berishadi eng muhimi shuki ularning latofatini doim ta'qidlab tursangiz nur ustiga a'lo nur